Assalomu alaykum aziz pensionerlar. Pensiya yoshiga yaqinlashayotgan yurtdoshlar va ota-onasining pensiya masalalariga yordam berayotgan farzandlar. Bugun men juda muhim mavzuni tushuntirib beraman. Avgust oyida pulingizni vaqtida olish. Ortiqcha kechikishlarga tushib qolmaslik va o'zingizga tegishli to'lovlarni yo'qotib qo'ymaslik uchun albatta ulgurib bajarish kerak bo'lgan 5 ta ish haqida gaplashamiz. Bu ma'lumot har bir pensionerga tegishli bo'lishi mumkin. Chunki ba'zan pul kechikadi, karta ishlamay qoladi, hujjatda xato chiqadi, yashash manzili o'zgargani sababli to'lov to'xtab turadi yoki odam o'ziga tegishli qo'shimcha pul borligini bilmay yuradi. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosib qo'ying. Chunki bunday amaliy ma'lumotlar ko'pchilikka kerak bo'ladi. Avvallari ko'p pensionerlar pensiyani asosan naqd pul shaklida, mahalla yoki pochta orqali olishga o'rganib qolgan edi. Kimdir belgilangan kunda kutardi, kimdir pochtachi kelishini kutardi, kimdir pensiya jamg'armasi yoki bankka borib so'radi. Muammo bo'lsam ko'pincha keyingi oy ko'ramiz. Hujjatni olib keling, ro'yxatda yo'qsiz degan gaplar bilan vaqt o'tib ketardi. Hozir esa jarayonlar ancha raqamlashtirildi. Pensiya ko'pincha bank kartasiga tushadi. Shaxsiy ma'lumotlar elektron bazalar orqali tekshiriladi. Yashash manzili, pasport yoki ID karta ma'lumoti, nogironlik muddati, ish staji, bank rekvizitlari kabi ma'lumotlar bir-biri bilan bog'liq bo'lib qoldi. Bu yaxshi tomoni bilan qulay. Odam navbatda turmasligi mumkin. Pul kartaga tushadi. Hisob-kitob aniqroq bo'ladi. Lekin boshqa tomoni ham bor. Bitta kichik xato ham to'lov kechikishiga sabab bo'lishi mumkin. Masalan, karta muddati tugagan bo'lsa, pensiya kelgan bo'lsa ham odam undan foydalana olmaydi. Telefon raqam almashtirgan bo'lsa, bankdan xabar kelmaydi. Pasport yangilangan bo'lsa, ma'lumot bazada yangilanmagan bo'lsa, tekshiruvda muammo chiqishi mumkin. Nogironlik bo'yicha pensiya olayotgan odam qayta ko'rik muddatini o'tkazib yuborsa, to'lov vaqtincha to'xtashi mumkin. Bo'g'uvchisini yo'qotganlik pensiyasida farzand o'qishni davom ettirayotganini tasdiqlamasa, pul kamayishi yoki to'xtashi ehtimoli bor. Shuning uchun avgust oyida, ayniqsa yilning ikkinchi yarmida har bir pensioner o'z holatini tekshirib olishi kerak. Men buni qo'rqitish uchun aytmayapman. Aksincha, vaqtida tekshirsangiz, ko'p muammolarni bir kunda hal qilish mumkin. Vaqt o'tib ketsa, keyin bir nechta idora orasida yurishga to'g'ri keladi. Avgustda ulgurish kerak bo'lgan birinchi ish pensiya tushadigan bank kartangizni va hisobingizni tekshirib olish. Ko'p odamlar karta qo'limda turibdi, demak hammasi joyida deb o'ylaydi. Lekin karta borligi uning ishlayotganini anglatmaydi. Karta muddati tugagan bo'lishi mumkin. PIN kod unutilgan bo'lishi mumkin. Karta bloklangan bo'lishi mumkin. Bank ilovasida muammo bo'lishi mumkin yoki pensiya boshqa eski hisobga yuborilayotgan bo'lishi mumkin. Men amaliyotda shunday holatlarni ko'p ko'rganman. Masalan, 68 yoshli otaxon pensiyasi tushmayapti deb o'ylab 3 hafta kutgan. Keyin ma'lum bo'ldiki, pensiya tushgan, lekin eski karta muddati tugagan, yangi karta esa bankdan olinmagan. Pul yo'qolmagan, lekin odam o'z vaqtida foydalana olmagan. Yana bir onaxonning kartasi bank tomonidan xavfsizlik sabab bloklangan. Chunki bir necha marta noto'g'ri PIN kod kiritilgan. U esa davlat pensiyani bermadi deb o'ylagan. Aslida muammo bank kartasida bo'lgan. Shuning uchun avgustda eng avvalo bankka boring yoki ishonchli farzandingiz bilan bank ilovasidan tekshiring. Karta muddati qachon tugashini qarang. Agar karta muddati avgust, sentabr yoki yaqin oylar ichida tugasa, uni oldindan yangilang. Karta yangilanganda pensiya tushadigan hisob o'zgarmaydimi? Yangi karta eski hisobga ulandimi? Shu savolni bank xodimiga aniq bering. Mening pensiyam aynan shu kartaga tushaveradim deb so'rang. Og'zaki gap yetarli bo'lmasa, bankdan hisob raqami yoki karta rekviziti bo'yicha ma'lumotni olib qo'ying. Yana bir muhim masala, agar siz pensiyani naqd oladigan bo'lsangiz, bank kartasiga o'tkazish yoki aksincha tartiblar hududga qarab farq qilishi mumkin. Bunday holatda pensiya jamg'armasi bo'limi yoki mahalladagi mas'ul xodim bilan aniqlashtiring. Chunki ba'zan odam manzilini o'zgartiradi, lekin pensiya eski hudud bo'yicha yuradi. Natijada to'lov kechikadi yoki odam qayerga murojaat qilishni bilmay qoladi. Avgustda bajarishi kerak bo'lgan ikkinchi ish shaxsiy hujjatlaringizni tekshirish. Pensiya tizimida ism, familiya, tug'ilgan sana, yil, pasport yoki ID karta raqami, yashash manzili juda muhim. Bitta harf xatosi ham tizimda odamni boshqa ma'lumot bilan chiqarishi mumkin. Ayniqsa familiyasi o'zgargan ayollar, pasportini ID kartaga almashtirganlar, boshqa tumanga ko'chganlar
Vaqtincha ro'yxatdan o'tganlar bunga e'tiborli bo'lishi kerak. Oddiy misol keltiraman. Bir pensioner ayol yangi ID karti olgan, lekin pensiya bo'limiga bu haqda xabar bermagan. Bir muddat hammasi davom etgan. Keyin tekshiruvda eski pasport ma'lumoti bilan yangi hujjat ma'lumoti mos kelmay qolgan. To'lov to'xtab qolmagan bo'lsa ham tasdiqlash uchun chaqirilgan. Agar ayol oldindan hujjatini yangilab qo'yganda ortiqcha yurish bo'lmas edi. Yana bir holat. Otaxon qishloqdan shaharga farzandinikiga ko'chib kelgan. Pensiya hali eski manzil bo'yicha yuribdi. Pochta yoki naqd to'lov bo'lsa, yanada qiyin. Bank kartasiga tushsa ham ba'zi ijtimoiy qo'shimcha to'lovlar. Kompensatsiyalar, mahalla orqali beriladigan yordamlar manzil bo'yicha tekshiriladi. Natijada odam bir hududda yashaydi, hujjatda boshqa hududda turadi, to'lovga oid ma'lumot esa 3-joyda yuradi. Bu esa kechikish va tushunmovchilikka olib keladi. Shuning uchun avgustda quyidagilarni tekshiring. ID kartangiz yoki pasportingiz amal qiladimi? Undagi ism familiya pensiya hujjatlaridagi ism familiya bilan bir xilmi? Yashash manzilingiz o'zgargan bo'lsa, rasmiy ro'yxatdan o'tganmisiz? Telefon raqamingiz bank va davlat xizmatlari tizimida yangimi? Agar hujjatda muammo bo'lsa, davlat xizmatlari markaziga boring. Agar pensiya bazasida ma'lumot yangilanmagan bo'lsa, tuman yoki shahar pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qiling. Avgustda bajariladigan 3-muhim ish olayotgan pensiyangiz miqdorini tekshirtirish. Juda ko'p odamlar yillar davomida qancha tushsa shuncha to'g'ridir deb yuradi. Lekin pensiya hisobida staj, ish haqi, imtiyozli davrlar, harbiy xizmat, bolani parvarishlash davri, nogironlik guruhi, ustama va kompensatsiyalar kabi omillar bor. Ba'zan hujjat vaqtida topshirilmagan bo'ladi. Ba'zan arxivdan ma'lumot kech keladi. Ba'zan yangi asos paydo bo'ladi. Men har bir pensionerga shuni maslahat beraman. Kamida yiliga bir marta o'z pensiya miqdorini va unga qo'shilgan ustamalarni tekshirtiring. Ayniqsa avgustda buni qilish foydali, chunki yil yakuniga qadar hujjatlarni to'plashga vaqt bo'ladi. Agar xatolik aniqlansa, keyingi oylar uchun to'g'rilash imkoniyati paydo bo'ladi. Masalan, bir ayol o'tgan yil ishlagan, lekin pensiya tayinlanganda faqat 24 yil staj hisobga olingan. Sababi sobiq korxona arxividan 6 yilga oid ma'lumot topilmagan. U endi bo'ldi. Kech deb yurgan. Keyin arxivdan ish haqi va ish staji bo'yicha ma'lumotnoma topilib, qayta hisoblash so'ralgan. Natijada pensiya miqdori oshgan. Bunday holatlar hamma joyda bir xil hal bo'ladi deb aytmayman, lekin hujjat bo'lsa, murojaat qilishga asos bo'ladi. Yana bir misol, nogironligi bor pensiyaga ayrim qo'shimcha to'lovlar yoki kommunal kompensatsiya bo'yicha huquqiga ega bo'lishi mumkin, lekin buni bilmaydi. Yoki yolg'iz yashovchi keksaga mahalla orqali ijtimoiy yordam, parvarish xizmati, oziq-ovqat yordami, dori-darmon bo'yicha ko'mak kerak bo'lishi mumkin. Bu pullar har doim ham avtomatik kelmaydi. Ba'zida ariza, dalolatnoma, tibbiy ma'lumotnoma yoki mahalla xulosasi kerak bo'ladi. Shu sababli pensiya jamg'armasi bo'limiga borganingizda shunchaki pensiyam tushadimi deb so'ramang. Aniq savollar bering. Mening pensiyam qanday asosda hisoblangan? Stajim to'liq kiritilganmi? Qo'shimcha ustama yoki kompensatsiyaga huquqim bormi? Nogironlik, yolg'iz yashash, o'quvchisini yo'qotganlik yoki boshqa asoslar bo'yicha men topshirishim kerak bo'lgan hujjat bormi? Ana shunda xodim ham aniqroq javob beradi. Avgust oyida alohida e'tibor berilishi kerak bo'lgan 4-ish muddatli asosda to'lanadigan pensiya va nafaqalar bo'yicha tasdiqlovchi hujjatlarni yangilash. Bu hamma pensionerga tegishli emas, lekin kimga tegishli bo'lsa, juda muhim. Ayniqsa nogironlik guruh muddati borlar, o'quvchisini yo'qotganlik pensiyasini olayotgan oila a'zolari, talaba farzandlar, vaqtincha parvarishga muhtoj shaxslar, tibbiy xulosa asosida to'lov olayotganlar bunga befarq bo'lmasin. Masalan, nogironlik guruhi muddati berilgan bo'lsa, har yili qayta ko'rik talab qilinmasligi mumkin. Lekin muddatli nogironlik bo'lsa, tibbiy ijtimoiy ekspertiza ko'rigi vaqtida o'tishi kerak. Agar muddat avgust yoki sentabrda tugasa, odam hali vaqt bor deb yursa, hujjat kechikadi. Ko'rikdan o'tish, tibbiy kartalarni tayyorlash, shifokor ko'rigidan o'tish, xulosa olish bir kunda bitmasligi mumkin. Natijada pensiya yoki nafaqa vaqtincha to'xtab turishi ehtimoli paydo bo'ladi. O'quvchisini yo'qotganlik pensiyasida ham shunday nozik jihatlar bor. Farzand voyaga yetmagan bo'lsa, tartib boshqacha. Agar farzand kollej, texnikum yoki oliy ta'limda kunduzgi shaklda o'qiyotgan bo'lsa, odatda o'qishni tasdiqlovchi ma'lumotnoma kerak bo'lishi mumkin. Avgust esa ayni o'qishga kirish, ko'chirish, kursdan kursga o'tish, kontrakt
akademik ta'til kabi masalalar ko'payadigan oy. Agar bola o'qishni tashlagan bo'lsa yoki sirtqi ta'limga o'tgan bo'lsa, to'lov shartlari o'zgarishi mumkin. Agar o'qishni davom ettirayotgan bo'lsa, buni vaqtida tasdiqlash kerak. Hayotiy misol, 19 yoshli talaba otasidan boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi olayotgan edi. U birinchi kursni tugatdi, yozda boshqa universitetga o'qishni ko'chirishga harakat qildi. Ma'lumotnoma vaqtida topshirilmagani uchun oilada to'lov bo'yicha tushunmovchilik paydo bo'ldi. Agar avgustda o'qish joyi va ma'lumotnoma masalasi oldindan hal qilinganida bunday xavotir bo'lmas edi. Shuning uchun agar sizning pulingiz biror muddatli hujjatga bog'liq bo'lsa, avgustda albatta taqvimga qarang. Qaysi hujjat qachon tugaydi? Tibbiy xulosa muddati bormi? O'qish ma'lumotnomasi kerakmi? Farzand 12 yoshga to'layaptimi? Nogironlik guruhi qayta ko'rikdan o'tadimi? Bu savollarga javob toping. Avgustda ulgurish kerak bo'lgan 5-ish pensiya pulingizdan ushlab qolinishiga sabab bo'ladigan holatlarni tekshirish va firibgarlardan ehtiyot bo'lish. Ko'pchilik bu mavzuni yoqtirmaydi, lekin u juda muhim. Pensiya hisobiga ijro hujjati tushgan bo'lishi, kredit qarzi bo'yicha bank yechimi bo'lishi, aliment yoki boshqa majburiy to'lovlar bo'yicha ushlanma bo'lishi mumkin. Ba'zan odam bu haqda kech biladi. Keyin nega pensiyam kam tushdi deb sarson bo'ladi. Agar pensiyangiz odatdagidan kam tushsa, darhol sababini aniqlang. Bankdan hisobdan ko'chirma oling. Unda pul qachon tushgani, qancha yechilgani, kim tomonidan yechilgani ko'rinadi. Agar ijro, qarzdorlik, avtomatik yechim, komissiya kabi yozuvlar bo'lsa, bankdan tushuntirish so'rang. Keyin majburiy ijro byurosi bo'limi yoki tegishli tashkilot bilan bog'laning. Ba'zan xato qarzdorlik bo'lishi mumkin. Ba'zan eski jarima tizimda qolgan bo'lishi mumkin. Ba'zan esa qarz haqiqatda mavjud bo'ladi. Muhimi, sababini bilmasdan turib kutib yurmaslik kerak. Firibgarlik masalasida esa juda ehtiyot bo'ling. Hozir pensionerlarga qo'ng'iroq qilib, pensiyangiz oshiriladi, kompensatsiya chiqdi. Avgustda pul olishingiz uchun kodni ayting. Kartangizga to'lov o'tkazamiz. SMS kodni yuboring deydigan firibgarlar ko'paygan. Men qat'iy aytaman. Bank xodimi ham, davlat idorasi xodimi ham sizdan SMS kod, karta pin kodi, karta orqasidagi maxfiy raqamni so'ramasligi kerak. Bunday ma'lumotni bergan odam puldan ayrilishi mumkin. Masalan, bir onaxonga sizga qo'shimcha 6.000 ming so'm kompensatsiya chiqdi deb qo'ng'iroq qilishgan. Keyin kartasiga kelgan SMS kodni aytishini so'rashgan. Onaxon ishongan, kodni aytgan va kartasidagi pul yechib olingan. Bunday vaziyatda pulni qaytarish juda qiyin bo'ladi. Shuning uchun oilada farzandlar ota-onasiga buni tushuntirsin. Hech kimga kod aytilmaydi. Hech kimga karta rasmiy yuborilmaydi. Notanish havolaga bosilmaydi. Endi muhim istisnolar haqida gapiraman. Birinchidan, hamma pensioner bir xil hujjat topshirishi shart emas. Yoshga doir pensiya olayotgan va hujjatlari to'liq kartasi ishlayotgan. Manzili o'zgarmagan odam har oy idoraga borishi shart emas. Lekin tekshirish boshqa narsa, ortiqcha yugurish boshqa narsa. Men sizga hamma eshikma-eshik yursin demayapman. Men aytayotgan narsa o'zingizga tegishli xavf bor yo'qligini aniqlang. Ikkinchidan, pul kechiksa, bu har doim pensiya bekor bo'ldi degani emas. Ba'zan bankda texnik kechikish bo'ladi. Bayram yoki dam olish kunlari sabab to'lov sanasi suriladi. Hududiy ro'yxat kech tasdiqlanadi. Karta tizimida uzilish bo'ladi. Shuning uchun avval bankni tekshiring, keyin pensiya jamg'armasiga murojaat qiling. Har ikki tomondan ma'lumot olib, keyin xulosa qiling. Uchinchidan, hujjat topshirganda albatta nusxa olib qoling. Ko'pchilik ariza beradi, lekin ariza raqamini olmaydi. Keyin men topshirgandim deydi, lekin isbotlash qiyin bo'ladi. Davlat xizmatlari markazi orqali topshirsangiz, kvitansiya yoki ariza raqamini saqlang. Pensiya bo'limiga topshirsangiz, qabul qilingan sanani yozib oling. Elektron murojaat qilsangiz, murojaat raqamini skrinshot qilib qo'ying. To'rtinchidan, boshqa odam orqali ish yuritayotgan bo'lsangiz, ishonchnoma masalasini to'g'ri qiling. Pensioner kasal bo'lsa, yura olmasa farzandi yoki qarindoshi yordam berishi mumkin. Lekin bank operatsiyalari, karta olish, hujjat topshirish, pul olish kabi masalalarda rasmiy vakolat kerak bo'lishi mumkin. Men o'g'liman degan gap hamma joyda yetarli bo'lmaydi. Shuning uchun notarial ishonchnoma yoki qonuniy vakillik masalasini oldindan aniqlang. 5-dan, agar pensioner vafot etgan bo'lsa, uning kartasidan pul yechish juda xavfli huquqiy muammo keltirib chiqarishi mumkin. Ba'zi oilalar baribir otamning puli edi deb o'ylaydi. Lekin vafotdan keyingi to'lovlar, meros, dafn puli, oxirgi oy pensiyasi kabi masalalar alohida tartibda hal qilinadi.
Bu holatda bank kartasidan yashirincha foydalanmasdan, pensiya jamg'armasi va notariusdan qonuniy tartibni so'rash kerak. Endi men sizga oddiy, amaliy reja beraman. Birinchi qadam, bugunoq pensiya kartangizni qo'lingizga oling va amal qilish muddatini tekshiring. Agar muddati yaqin tugasa, bankka boring. Bankdan karta faolmi? Hisob bloklanmaganmi? Pensiya shu hisobga tushyaptimi? deb so'rang. Agar telefon raqamingiz o'zgargan bo'lsa, bankdan yangilang. Ikkinchi qadam, pasport yoki ID kartangizni tekshiring. Ism, familiya, tug'ilgan sana, JSSHIR, manzil ma'lumotlarida xato yo'qligiga qarang. Agar manzilingiz o'zgargan bo'lsa, ro'yxat masalasini Davlat xizmatlari markazi yoki ichki ishlar organlari orqali aniqlashtiring. Keyin pensiya jamg'armasida ma'lumot yangilanganini tekshirtiring. Uchinchi qadam. Pensiya jamg'armasi bo'limiga yoki ishonchli maslahat kanaliga murojaat qilib, pensiyangiz miqdori qanday hisoblanganini so'rang. O'zingiz bilan ID karta, pensiya guvohnomasi bo'lsa uni, mehnat daftarchasi nusxasi, arxiv ma'lumotlari. Nogironlik hujjati, bank rekvizitlarini olib boring. Agar eski ish joyingiz bo'yicha staj kirmagan bo'lsa, arxivga so'rov yuborish yo'lini so'rang. To'rtinchi qadam, agar nogironlik, o'quvchisini yo'qotganlik yoki talabalik bilan bog'liq to'lov bo'lsa, muddatlarni yozib chiqing. Tibbiy ko'rik qachon? O'qish ma'lumotnomasi qachon olinadi? Farzand 18 yoshga qachon to'ladi? Akademik ta'til yoki o'qishni ko'chirish bormi? Bu savollarni avgustda hal qiling. Sentabr kelganda shoshilmang. 5-qadam. Pensiya tushganidan keyin bank ko'chirmasini tekshiring. Qancha tushdi? Qancha yechildi? Komissiya bormi? Qarzdorlik ushlanganmi? Agar kutilmagan yechim bo'lsa, bankdan yozma yoki elektron izoh oling. Firibgarlar qo'ng'iroq qilsa, darhol telefonni qo'ying. SMS kodni hech kimga aytmang. Shubhali havolaga kirmang. Farzandlaringizdan yordam so'rashdan uyalmang. Hujjat sifatida odatda quyidagilar kerak bo'lishi mumkin. ID karta yoki pasport, pensiya guvohnomasi yoki pensiya oluvchi ekaningizni tasdiqlovchi ma'lumot, bank karta rekvizitlari, mehnat daftarchasi yoki uning nusxasi, arxiv ma'lumotnomalari, nikoh yoki familiya o'zgarishi haqidagi hujjat, nogironlik bo'yicha tibbiy xulosa, o'qish joyidan ma'lumotnoma, mahalladan yolg'iz yashashi yoki parvarishga muhtojligi haqida dalolatnoma. Hamma hujjat hammaga kerak emas, lekin o'zingizga tegishlisini oldindan tayyorlasangiz vaqt yutasiz. Demak, avgustda pensionerlar pulni vaqtida olish va ortiqcha kechikishlardan saqlanish uchun 5 ta ishga ulgurishi kerak. Bank kartasi va hisobini tekshirish, pasport va manzil ma'lumotlarini moslashtirish, pensiya miqdori va qo'shimcha to'lovlarni qayta tekshirtirish, muddatli hujjatlarni vaqtida tasdiqlash, qarzdorlik hamda firibgarlik xavfidan ehtiyot bo'lish. Men buni yana bir bor ta'kidlayman. Muammoni pul tushmay qolgandan keyin emas, oldindan tekshirgan yaxshi. 1 soat vaqt ajratsangiz, keyin 1 oy sarson bo'lishining oldini olasiz. Ayniqsa yoshi katta ota-onangiz bo'lsa, ularning kartasi, hujjati, telefon raqami va pensiya holatini avgustdayoq tekshirib bering. Sizda shunday holat bo'lganmi? Pensiya kechikkanmi, karta ishlamay qolganmi? Qo'shimcha to'lov haqida keyin bilganmisiz? Izohlarda yozing, boshqalarga ham foydasi tegadi. Videoni foydali deb bilsangiz, albatta like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring. Chunki bu ma'lumot aynan vaqtida yetib borsa, kimningdir pensiya puli kechikmay, o'z vaqtida qo'liga tegishi mumkin.